Assalomu alaykum, Ramiz uz obunachilari. Bugun bir yasharlik sifati o'tkir, yaxshi buqacha bor sotuvda. Buqa desa ham bo'ladi o'zi. Bo'yi 1.15. Plyus bo'lsa plyus kam emas. To'rt burchak. Oqlar kelgan. Darani moli. Bo'ylari yaxshi. Oyoqlari ham baquvvat baquvvat. Tanijoni sog'. Bu yoqda kuylagan mol bor, o'shanga bezovta qilyapti buqa. Sifati zo'r. Uzun, yaxshi, kelishgan, chiroyli, yaxshi narsa. Narxi 15 million so'm, ozgina kami bor, dostavkasi bor. Manzil Toshkent viloyat, Nurafshon, To'ytepada. Nomerlarimiz pastda bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Sifati yaxshi, yeb ichishlari zo'r.